Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Kontra mahsuloti yangidan narx-navosi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Kanalimizni yo'qotib qo'ymas uchun like va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Unda biz boshladik. Kontra mahsulotimizda mana bu ko'rinishdagi pol taxtalarimiz chiqadi. Размер lar 240 ga 1.16 bo'ladi. 1 kvadratini 110 ming so'm beryapmiz. Holatlar zo'r. Bemalol pol taxtaga foydalansangiz bo'laveradi. Yana ozroq holatdagi pol taxtalarimiz bor. 0.55 ga 240 bo'ladi. Bir donasini 130 ming so'm beryapmiz. Holatlari zo'r. Yon list so'ragan insonlar uchun ham yon listlar ham sotuvda bor. Bo'yin uzunligi ikki xil bo'ladi. 2.60 va 2.30 bo'ladi. Eniga siz aytgan размер ga kesib bera olamiz. Albatta, laxta chiqmaydigan xonasiga 1 kvadratini 100 ming so'm beryapmiz. Забор lar uchun bemalol foydalansa bo'laveradi. Lagamiz bor. 3 xil ko'rinishda lagamiz. Ko'pchilik insonlar biladi. Mana bu ko'rinishda lagamiz ikki tomon devor teng bo'ladi. Bo'yin uzunligi 2.30, bir donasini 80 ming so'm beryapmiz. Yanada baquvvat holatdagisi bor. Bo'yin uzunligi 2.30 bo'ladi. Bir donasini 90 ming so'm beryapmiz. Arzon holatdagisi ham sotuvda bor. Bir tomoni ozgina kichkina bo'ladi devori. 78 ming so'm beryapmiz. Albatta, оптом olmoqchi bo'lgan insonlar uchun yo'lda qilib beramiz. Boz keladigan insonlar uchun mana bu ko'rinishdagi eshik bozlarimiz bor. Размер lari 5 ga 10 bo'ladi. Bo'yi 255, bir donasini 120 ming so'm beryapmiz. Bozimiz ham ikki xil bo'ladi. Kichkinasini 110 ming so'm beryapmiz. Bo'yida ozgina farq qiladi, 30 santi. Ruchkamiz ham bor. Bu ruchkamizda bo'yin uzunni 60 ming so'm beryapmiz, kaltasini 50 ming so'm beryapmiz. Pol taxtamizda yanada arzonroq holatdagilari bor. Размер lari 0.63 ga 1.63 bo'ladi. Bir donasini 80 ming so'm beryapmiz. Bemalol pol taxta qilib foydalansa bo'laveradi. Mana ko'rinishda pol taxtamizni aytib o'tish esdan chiqibdi. Размер lar 1.16 ga 1.39 bo'ladi. 1 kvadratini 80 ming so'm beryapmiz. Butun konteyner so'ragan insonlar uchun ham butun konteynerlar ham sotuvda bor. Narxi 1500 dollardan 1800 dollargacha bor. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz. Narx-navomiz o'zgarib turadi vaqti bilan. Chana so'ragan insonlar uchun chanamiz sotuvda bor. Стропила to'sin qilib foydalansa bo'laveradi, laga qilib. Bo'yin uzunligi 11.70, bir donasini 510 ming so'm beryapmiz. Mana ko'rinishda profilimiz bor. Размер lari 6 ga 6, стена si 0.4, bo'yin uzunligi 11.70 bo'ladi. Ko'pchilik akalar buni ustunlik, xorij akalar ishlatishyapti. Bir donasini 660 ming so'm beryapmiz. Bu tomondan xuddi shu ko'rinishdagi chanamiz, profillarimiz. Taglik so'ragan insonlar uchun ham tagliklar ham sotuvda bor. Bemalol katta заказ lar uchun ko'prik qilib foydalansa bo'laveradi. Bu tagligimizni narx-navosi o'ynab turadi. Shu sababdan kimgadir kerak bo'lsa telefon qilsa, o'sha kuni hisoblab beraveramiz. 50 santlik 50 santligimiz bor. Holatlar zo'r. Bemalol лоток a uchun ikkalasidan foydalansa bo'laveradi. 15 ming so'm beryapmiz. 93ligimizni 24 ming so'm beryapmiz. Bemalol лоток a uchun foydalansa bo'laveradi. Ha, ustunliklarimiz bor. Baquvvat, kimga kerak bo'lsa telefon qilib aloqa chiqaveradi. Размер lari 10 ga 15 bo'ladi. Bo'yi 2.30, bu tozalanmagani. Yana qaytarib o'tamiz. 10 ga 15, bo'yi 2.30, bu tozalanmagan holatdagisi 230 ming so'm beryapmiz. Tozalangan holatdagisini, ya'ni yonida угольник lar bo'lmaydi. 250 ming so'm beryapmiz. Mana bu ko'rinishdagi eshik so'ragan insonlar bo'lsa, butunni 680 ming so'm beryapmiz. Albatta, albatta narx-navomiz o'zgarib turadi. Mana bu ko'rinishdagi profilimiz bor 6 ga 6, 2 metr. Bir donasi 80 ming so'm beryapmiz. 3 ga 1 list so'ragan insonlar uchun ham sotuvda bor. Bu tozalangani 1 metrga 3 metr bo'ladi. Bir donasini 520 ming so'm beryapmiz. Tozalanmaganini bir donasini esa 830 ming so'm beryapmiz. Bemalol лоток lar uchun foydalansa bo'laveradi. Katta yo'lchi usta akalarimiz yaxshi biladi. Konteyner mahsulot haqida qo'limizga kelgancha ma'lumot berib o'tdik. Kanalimizdagi ba'zi bir xato kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Kanalimizni yo'qotib qo'ymas uchun layk va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.